Aytgan edim, rasxodomerniy kollektorda ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Podachaga qo'yadigan varianti rasxodomer tomonini va obratga qo'yadigan varianti bor dedim. Buni qanaqa qilib farqlasa bo'ladi? Bozorimizda 90% podachaga qo'yadigan rasxodomerniy kollektorlar bor. Mana ko'rib turganingiz. Xo'p, buni bir necha xil usullar bilan ajratib olsa bo'ladi. Podachaga qo'yilishini, podachaga qo'yiladigan rasxodomerniy kollektorda sifrasi o'tadigan litraj rasxodini ko'rsatishi tepadan boshlangan bo'ladi. Va talinkasi tepasiga taqalib turadi. Ja bo'lmasa endi hozir uflab ko'rsatib bera olmayman. Uflaganingizda ko'rganingizda rasxod bo'lganda tepadan pastga tushadi. Mana bu talinkasi. Xo'p, obratga qo'yadigan rasxodomerniy kollektor qanaqa? Ko'rinishi xuddi shunaqa variantda. Qarasanglar, soni pastdan boshlangan 1, 1,5, 2, 2,4 ga chiqqan. Talinkasi pastda turadi buni. Bu obratga qo'yadigan rasxodomerniy kollektor. Именно shu joyini obratga qo'yiladi. Buni qanaqa qilib bilamiz deydi, buni ham uflab. Ko'rib turganingizdek, bunda rasxod bo'layotganda talinka pastdan tepaga chiqadi.